Ana shu Gentra'dan boshlaymiz. Yili 2023-yilda ishlab chiqarilgan mexanikasi. Hozir akamiz bitta kraskasi bor. Kraskasi bitta ko'rsatingda. Orqa kiriladi. Orqa kiriladi, bittagina pitnachasi bor ekan. Yurgan nechta? 75. 75 ming yurgan ekan. Holatchasi zo'r. Bitta orqa kapatchasi maydagina pitnachasi bor ekan. Samarqand Pazdarg'om Jumani mashinasi. Aka, tonirovka ruxsat bormi? Necha oygacha? Yozda o'tkazamiz. Ha, yozda o'tkazadi deyapti akamiz. Ana qop-qora avtomat minmaysiz, mexanika minasiz. Chunki mexanika juda ham ekonomishni bo'ladi. Gaz ham kam yoqadi, xarajati ham kam bo'ladi. Magnitofonlari zo'r, Pioneer magnitofonlar. Mana. Tayyor mashina akalar. Qop-qora mexanika Gentra. Video registrator bor, pultlari. Pulti bor aka? Ha, mejika. Mana mijigar bor ekan. Metanchasi bor. Metancha bor. 906 mijigar bor ekan. Chexol polik tayyor. Mana mexanika. Narxi akalar, akamiz bo'lishi 11,5 deyapti. Yana ham kelishadigan joyi bor. Akamizga 11 200 ga berasizmi degan, ha ko'ramiz o'ylab dedi. Oldin bitta ko'taring aka. Endi qora Gentralar hozirgi kunda Zaks moshina bo'lib qoldi. Endi ko'chada ham maza qilib haydayotgan mashinamiz mana. Abiz bor aka? Ha, abiz. Abiz bor, motor zo'r, holatchasi zo'r. Yili 2023 mexanikasi. Orqasini ham bitta ochib berak. Teng bola mana oldi oynalarga tonirovka bor ekan. Tayyor mashina akalar. Mana holatchasi zo'r. Agar siz avtokreditga chiqarmoqchi bo'lsalaringiz, boshlang'ich to'lov $8 bilan nomingizga avtokredit qilib beramiz. Oyliklari 4 million 8 mingdan chiqadi 5 yilga. Aka, bitta nomeringizni aytib bering. 91lik 555 66 90 nomerlarga telefon qilaverasiz. Agar avtokreditga chiqarmoqchi bo'lsalaringiz, o'zimni ham nomerimni yozib o'taman ekranga, telefon qilsalaringiz avtokredit chiqarib beraman mana shu mashinani. Boshlang'ich $8, oyiga 4 million 8 dan chiqadi 5 yilga. Bu yil necha buni? 2014. Necha pul so'rayapsiz aka Cobaltni? Cobaltimiz 2014 deyapti akamiz. Kraskasi qanday aka? Pol nasib qo'ygan. 2014 Cobaltimiz. Kraskasi oldin qanday bo'lganmi kraskasi? O'zini rangi qayta bo'yalgan. Ha, qayta bo'yalgan. Mexanikasi. Puli yengil bo'lsa kerak aka. Qancha ekan buni puli? 7 bo'lsa beraveramiz. 7 ming bo'lsa beramiz. Olti yarimlarga to'g'ri kelmaymi aka? Agar puli naqd Naqd bo'lsa to'g'ri keladi. to'g'ri keladi. Motorlarda ayib yo'q. Yo'q, motor ходовой. Diskachalar, balonlar o'rtacha holda. Akalar, naqd bo'lsa 6,5 ga beramiz deyapti akamiz. Aybi faqat kraska sepilgan betiga. Страшный удар i bo'lmagan ha. Удар yo'q. Orqasini bitta ko'rsak. Qanday ochiladi orqa? Pult olsang. Nexia 2 ni narxiga Cobalt minib kelsalaringiz, emini Cobalt maza qilib haydaysiz. Mexanika juda ham mягкий, buni ходовой qismlari ham juda ham zo'r Cobaltimizni. Motor zo'r deyapti akamiz. Коробка zo'r. Holatchasi zo'r. Шумка ham bor. Hamma joy шумка. Шумка si bor ekan, mijigar pultlari ham bor mana. Suyagi butun ekan, asosiysi. Motor zo'r. Dokumentda muammo yo'q. Qayerda mashinasi? Paxtachi tumani mashinasi. Samarqand Paxtachini mashinasi. 6,5 ga akalar, Nexia 2 ni narxiga Cobalt maza qilib daniga haydasangiz bo'lar ekan. Teng bo'lib mexanika juda ham ekonomishni. Aka, bitta nomeringizni ayting. 94lik. 94lik 221 221 02 12. 02 12 nomerlariga telefon qilaverasizlar. Paxtachini mashinasi. Aka, generalni bo'ladi. Bo'ladi. Generalni xolasi оформление farqi yo'q deyapti akamiz. Qilib beraman deyapti. Mashincha zo'r. Asosiysi akalar, puli yengil. U Mayli, u kraska bo'laveradi, u bir joyi. Именно puli kam insonlar bo'lsa, aloqa chiqaramiz. Holatchasi bo'ladi. Charchamang aka, kelishtirib berasiz. Nasib bo'lsa 6,5 ga berasiz. Съёмка qilsak bo'ladimi Gentracha? Yil necha ekan? 2023 mexanikami? 2023 mexanika. Kraskasi qanday aka? Nechasi bor 10 kiloda? 10 kiloda fitnachasi bor. Shu yerga sepilganmi? Sepilgan ekan. Страшный удар yo'q, ha? Qayerda mashinasi? Chelakda. Chelakda. Yurgani nechta ekan aka? 64 ming. 64 ming. Qancha so'rayapsiz aka? 10800. 10 800 deyapti akamiz. 23 mexanika Gentra. Bo'lish qancha aka? 10 mingga beramizmi? Yo'q. Qanchaga? 10500 lar bo'lsa nima qilamiz? 10,5 bo'lsa. Endi buni qorasi 11 mingga beramiz deydi akamiz. Lekin og'ini 10,5 ga bo'lishib beramiz deyapti akamiz. Mana. Bo'lish 10,5, kami yo'q ekan. Lider registrator bor. Mashinamiz propan tabletkada. Holati yaxshi. Oxiri 10,5 mi aka? Oxiri 10,5 deyapti. Avto kiritgan bo'laveradi, chiqarib beramiz. Sizga pulingiz naqd. Kreditni unaqa tushunmayman. Ya tushunmaysiz, notariusga kelib olib sotib qilayotgansiz, notarius pulni sanaymiz. Birov nomiga avtokredit qilib beramiz. Bo'ladi shunaqa qilsak. Nomeringizni ayting bitta. 94lik. 94lik 285 285 59 95. 59 95 nomerlariga 2023 Gentra uchun aloqa chiqaramiz. Bo'ladigan 10,5 ming. Undan kami yo'q aka, 10,5. 10,5 dan kami yo'q. Telefon qilaveramiz. Agar avtokreditga chiqarmoqchi bo'lsalaringiz, menimcha bu boshlang'ich ya 100 ya 200 dollar bilan avtokredit qilib beramiz. Keyin oyligi 4 million 800 dan chiqadi. Boshlang'ich 200 dollar, oyiga 4 million 800 dan chiqadi avtokreditga. Agar avtokreditga chiqarmoqchi bo'lsalaringiz, ekranga o'zim nomerim yana eslatib o'tamiz. Telefon qilib so'rasalaringiz, mana shuni ham avtokredit qilib beraman o'zim. Chiroyli qilib. Navbatdagi Gentramiz, bunisi avtomat. Aka, yili necha ekan? 2000 ya texpasport nima? 22. 2022 yil ishlab chiqarilgan avtomati. Kraskasi qanday ekan buni? Ha, buncha. Orqa krilomi? Orqa stopda. Qarish kapotdami? Ha, mana shu yerda qolgan joyida yo'q. Qayerda mashinasi? Ishtixon. Samarqand Ishtixonniki. Qancha yurgan ekan mashina? 54 ming yurgan deyapti akamiz. Chixon polik. Mijigarlari ham bormi? Hamma narsasi bor. Qancha so'rayapsiz aka? 12. 12. Bo'lish necha pulga beramiz? 11 larga bitami? Qanchaga? 12 dan o'tib beramiz. 11,5, 11 400. Bozor nima deyapti aka? Necha pul bo'lsa ayting. Agar bo'lsa aka, jazman bo'lsa topib beraman aka klientdan. Siz ayting, naq shu pul bo'lsa sotiladi deng. Shundan keyin odamlar ham telefon qiladi. 22 Gentra. Balonlari o'tib berasiz. Balonlar charchagan ekan. To'rtta yangi balon qo'yish kerak. 12 demang, kelishtirib ayting aka. 18. 11 800. 11,5 dengchi aka, nima bo'ladi? 11,5 ga naq sanasa beramizmi? Dehqonchilikmi yo sizlar bormi? Dehqonchilik. Akangiz nomi. Aka, 11,5 ga bo'ladimi aka? Lekin o'ting aka, chunki kraska bor, balon almashtirish kerak, to'rtta O'tib balon. beramiz telefon. Olayotgan odamga 12 ga tushadi aka bu. Telefon qilsa o'tib beramiz 11 800 dan. Nomeringizni ayting. 90 70lik 70lik 073 073 28 99. 28 99. Qayerda mashinasi? Ishtixon. Samarqand Ishtixonniki. 2022 oq avtomat Gentra uchun 11 800 bo'lishi deyapti. Yana ham akamiz kelishtirib beramiz deyapti. Faqat shu to'rtta yangi balon qo'yish kerak ekan. Qolgan joylar zo'r turibdi. Charchamang aka. Buni yil necha ekan aka? U 2016. 2016 Nexia 3 avtomatmi? Mexanika. Qancha so'raysiz? 5800. 5800. Kraskasi qanday buni? Kraskasi uchta detallar bor. Uchta detal. Qayerda mashinasi? Urgutga. Urgutniki. Balonlar o'rtacha, saka diskachalar mexanika. Bozor nima deyapti aka buni? 4800 qildi bermaydi. 4800 ga yo'q, ha? 4800 ga yo'q. Qancha? 5000 bo'lsa beramiz bu. 5000 sal qo'shasiz. 5000 ga qo'shamizmi? 5000 ga qo'shamiz. Bu yerda vakuumchasi bor ekan. Nomeringizni aytingchi. Nomer 94lik 94lik 182 182 87 87. 87 80. Variantga beramizmi? Variantga iloji bo'lsa naqd Naqd bo'lsa. bo'lsa? Naqd bo'lsa. Naqd bo'lsa kelishtirib beramiz deyapti. Aloqa chiqaramiz. Nexia 3 uchta joyda uchta detalda bor kraskasi. Uchta detalda bor. Holati yaxshi, metani bor. Bor, metan Metan uchinchi bor, pokoleniya. uchinchi pokoleniya. Metangaz. Nechta yurgan bu? Yurishi yurgani 264 kilometr. 2,5 круг yurgan Nexia 3 mexanika uchun 2016 aloqa chiqaramiz. Bo'ladigan akamiz 5000 dan kam yo'q deyapti. 4800 bozor qilib bermabdi. Aloqa chiqaramiz. Mashina agar ma'qul kelsa. Albatta Gentramiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan mexanikasi. 2015 deysiz yilini? 2015 mexanika. Necha foiz kraskasi bor aka? Ikkita joyida bor. Ikkita joyida. Qancha so'rayapsiz? 7000 deyapti. Bozor nima deyapti aka? Oltilarga to'g'ri keladimi? Ha? Qancha? 6,5 mi? 6800 mi? Naqd bo'lsa 6,5 qilib Nechta yurgan buningiz? 160 ming. 160 ming. Metan, petan hamma narsasi bor. Metan. Mana Zapaskalar tayyor. Ikkita detalda kraskasi bor ekan. Motorlari qanday? Karabka. Motorlar garantiya. Evet. Motor ходовой. Motorlar zo'r. Variantga beramiz, bermaymiz aka. Yo'q, naqdga. Katta nomeringizni aytingchi. 93lik 93lik. 496 Ha. 3088. Generalni ham bo'ladi, ha? Generalni ham bo'ladi. Kelishda berasiz aka telefon qilsa. 2015 Gentra 7000 deyapti, 6,5 ga beraman deyapti. Balkim 6000 ga ham berar. Telefon qilib so'raverasizlar. Qayerda mashinasi? Samarqand Katta Qo'rg'onda mashinasi. Albatta Cobaltimiz Mokur ya? Mokur rangda 2000 Yevro. 2 yevro 14 yuz ming 2014 kraska. Bor, mayda-chuyda bor. Mayda-chuyda. Qancha Ko'rib so'rayapsiz? 80 million so'rayapti. Ya, dollarda ayting aka, qancha bo'ladi? 6700. 6700. Yurgani 259 ming. 254 ming yurgan mexanika. Gaz, biz hamma narsasi bor ekan. Bozor nima deyapti aka? Bozor 75. 75. 6000 so'rayapti. 6000 dan kamiga bitami aka? 75 milliondan tepasiga. Ha, tepasiga bitadi. Tepasiga. 75 millionning o'ziga bergan. Nomeringizni aytingchi. O'ziga bergan. Nomeringiz 99 99lik 210 210 81 81 99. 99. Xarajati yo'q bir so'm. Yo'q. Ходовой 4 oy bo'ldi, ходовой. Qayerda mashinasi? 15 kun bo'ldi. 4 yarim. Qayerda mashinasi? Jizzax xabar oldi. Jizzax Oldi mashinasi. Aloqa chiqaramiz. 75 dan oshsa, ha? 75 dan oshsa qilib beraman deyapti. Begjonimiz. Pul yengil. Mashinalar chiqaramiz. Navbatdagi Gentramiz. Bu ham mexanika 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Holatchasi yaxshi ekan. 23 mexanika. Nechta yurgan ekan aka? Ha? Sizda olgan. Aka nechta yurgan? Yurgan nechta buni? 27 500 aka. Kraska toza. Toza, hamma joy заводской. Qayerda mashinasi? Qazarg'um shahri. Qazarg'um mana o'zimizdan ekan akamiz. Zapaskalarmi tushmagan. Kraska top toza. Bo'lishini nechi pulga beramiz? 11,5 deyapmiz, o'tib beramiz. 11,5 o'tib beramiz, ha? Nomeringizni ayting. 97lik 97lik 923 923 82 82 72. 72. Kraska top toza. Nechta yurgan? 27 500. 27 500 akalar, mana 23. Narxi ham arzon ekan, заводской ballonlar bilan turibdi. 23 yangi mexanika. Gentramiz. 11 ming bitib beramiz akalar. Narxi juda ham arzon. Aloqa chiqamiz. Menimcha bu boshlang'ich to'lovsiz chiqarib beraman mana shu Gentrani. 2023 da. Boshlang'ich to'lovsiz Gentra 2023 avtokit qilib beraman. Oyga 4 million 800 dan chiqadi. Navbatdagi Gentramiz 2019 yilda ishlab chiqarilgan, краска toza deyapti. Mexanika avtomatmi? Mexanika. Краска toza. Qancha so'rayapsiz aka? 19 Gentra. 9200. Bozor nima deyapti aka? 8,5. 8,5. Gaz bas hamma narsasi bor. To'rtinchi поколение metani bor. Yurgani nechta aka? Yurib yurgan. Balonlari o'rtacha ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Mashinamiz to'rtinchi поколение metanchasi bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Chig'ib, telefon hamma narsasi bor. Tayyor bo'lgan. Aka, oxiri bo'lishi nechi pul aka? 8 dan kamiga tutmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. 8 dan qancha? Aka, shu 9 bo'lsa beraman. Ha, 9 bo'lsa beramiz. Variant sarant bormi yo'qmi? Bor, bor, bor. Variant bor. Nomeringizni aytingchi. 95lik 95lik 525 525 22 22 27. 27. Qayerdan mashinamiz? Toshkent. Toshkentda mashinamiz ana. Ko'rishlaringiz mumkin. Akamiz Toshkentdan ekan. Qaysini? Ha.